Zo'rini ham 12 700 ga oldim, erta turonlar aka. Yorib chiqib ketadiganini aka. Sal odamni ham o'yna bering, yosh-yosh bolalar рисковать qilib, ol ukalar deng aka. Xudo bersin picha-pichani aka, bunaqa qiynamang aka. Yo'q, qiynash. Ha, bering aka, bering qora aka bolalarga, ey aka. Bering aka, qanday qo'shadi jon aka, zo'r g'o'zini 2,5 ga olib chiqdik aka. Bering aka xursandchilik bilan. Baka bobo. Bering ey. Ey aka. Bering mana shu ukamga, ey qori. Ey bitta, Naqd pul aka. ey bering. Akmal aka bo'lsa, Bering buni 200 so'm, 300 so'm, u undaqada emas, bu yo'q aka. Tillosini ham aka sotishyapti aka. 200 so'm. Buni davosi aka, hech kim hozir bunga sana beradigan aka. Hammasiga yetib chiqdik aka, ko'tarimman deyapti. Mana shu bariga yetgan. Ko'tarimman deyapti aka. Bering aka naqd pul. Ey qora bering shu ukamga. Jalil, ey 12,5 ming. 200 so'm. Osmonga chiqdi. Bering. Ey qori, yaxshi odamsiz-da. Bor aka. Keyin endi qadringizga yetyapmiz, biz ham qadrdonimiz bo'y bo'ladi endi aka. Bericha bor aka. Bu jichani, Ha, ey, u qolgan qidirib jicha, u qoladi, jicha, bering, qidirib yaxshi qoladi. bo'ldi. Biz chi biz? Qidiramiz, vaqtlar Ha, biz ham harakat qilyapmiz-da, bizga ham o'sha 200-300 so'm biz ham qilamiz-da aka. Biz ham o'shani nimasida Qor 12 700 so'mga oldik taman eti o'to'ronlar, udarini 12 700 ga. Ha, bering aka 550 taliga bo'yapti aka. 200-300 ta naval bo'lib yotdi. Prosta aka ikki xil chiqib qo'yapti jon qori. Qor aka, sana berish bor jon qori. Baka. Ha, bozorda bo'ladi. Deb chiqadi. Bo'yini puli yo'q. Le bo'yini menga javob akam o'zim ham aytyapti, olganim yo'q aka hammasi. Bering buni bu. Qayerdan topib kelganimda men siz bolamda jon qor aka. E 200 so'm, 300 so'm pulni deb aka mana shuni og'ir qilib yuboramiz aka. Ha buni narxi aka shu aka buni chiqib bo'lgan tillo ham shuna sotilyapti. Tillo aka. Bering yumalab Ajab, bor to'g'risida aka. yumalayapti bolalarga. Bor aka. Yumalab yursa bering, u ag'iga qutqarib qola hamma. Ey aka, buni 200 so'm qor aka. Biz ham to'g'risida aka, bizga ham qolsin. To'sh 200 so'm, 300 so'm. Biz ham 200 so'm aka, ja. Bilaman aka, ko'rib turibman 200 Yo'q so'm, aka. ko'rib turibman hammani. Nima deysizlar uka? Yaxshi bering bor aka. Bering qori, mana shu qimmat sotadiganlar ham 12,5 ming sotyapti aka. Bozorda oldi bolalarni. Aka, bering ko'payib ketdi qori. Qori bering foyda qo'yapti shundan. Ziyon qilganingiz yo'q-ku. Ziyon qilganimiz yo'q, foyda ham. Ey, yaxshi odamsiz. Insof bilan bering, bir marta mana shu bolani qanisan. Mana shu olgan narxini bering Akmal aka. Olgan narxini bering. Bering qora aka o'shanga. Unga balad. Yo, bu da qarang, bunday ochiq o'yinda aytaman, qora aka, ochiq o'yin. 200 so'm bu qo'yadi, 200 so'm men qo'yaman-da. 13 ming beraman aka, nima qilay deyapti. Bitta joyni uzdoman. O'shaning uchun Uzatgan joyni ham aytilyapti. ko'rdik biz. Men 1 so'm qo'ydim. Men savdo qilaman. Meni galim keldi. Keng. Hech pul yo'q. Qilmanglar endi aka. Savdo qilyapsiz, ketib turadi. Savdo qilmanglar endi.